O'zbekiston yoshlar ittifoqi tomonidan ko'plab yoshlarning intellektual salohiyatini yuksaltirish, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etishga qaratilgan qator amaliy loyihalar o'tkazilib kelmoqda. Toshkent viloyatining Bo'ka tumanida intellektual olimpiada loyihasi doirasida o'quvchilar o'rtasida matematika fanidan olimpiada o'tkazildi. Mamlakatimizda yoshlarning ta'lim olishi, o'qib izlanishi, iste'dod va qobiliyatlarini ro'yobga chiqarishlari uchun juda katta imkoniyatlar yaratilmoqda. Buni esa yoshlarimizning jahon arenalarida har bir sohalarda erishayotgan ko'plab yutuqlar isbotlab turibdi. O'zbekiston yoshlar ittifoqi tomonidan yoshlarni intellektual salohiyatini yuksaltirish, ularni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etishga qaratilgan qator amaliy loyihalar tashkil etilmoqda. Toshkent viloyatining Bo'ka tumanidagi 3-chi maktabda intellektual olimpiada loyihasi doirasida matematika fanidan umumta'lim maktablarining 9-11 sinf o'quvchilar o'rtasida o'tkazilgan olimpiada shular jumlasidandir. Olimpiadada tumandagi 49 ta maktabdan 100 nafardan ortiq yoshlar ishtirok etishdi. Olimpiadani tashkil etishdan asosiy ko'zlangan maqsad yoshlarni matematika faniga qiziqtirish, ularni ushbu fanga oid bilim va salohiyatini oshirish, mantiqiy fikrlashni o'stirish, shu bilan birga ular orasida qobiliyatli yoshlarni tanlab olish va kelgusida ular bilan ishlash. O'zbekistonning xalqaro matematika olimpiadasi sovrindorlari sonini oshirishga imkon yaratishdan iboratdir. Olimpiada yakunida 1-chi o'rin 31-chi maktabning 10-chi sinf o'quvchisi Allamberdiyev Komil Sindorovichga, 2-chi o'rin 7-chi maktabning 11-chi sinf o'quvchisi Burdiyeva Kamola Ali qiziga, 3-chi o'rin 5-chi maktabning 11-chi sinf o'quvchisi Abdullayev Solih Muhammad o'g'liga nasib etdi. G'oliblarga O'zbekiston yoshlar ittifoqining diplomlari va sertifikatlari hamda qimmatbaho sovg'alari taqdim etildi.